ertamiz egalarining har tomonlama komil va barkamol bo'lib voyaga yetishlarida maktabgacha ta'lim tashkilotlarining alohida o'rni mavjud shuning uchun ham bugungi kunda mamlakatimizda ta'lim muassasalarining faoliyat samaradorligini oshirish va moddiy texnik bazasini mustahkamlashga yo'naltirilgan va ayni hozirgi vaqtda ularning salomatligini saqlash uchun qator tizimli ishlar amalga oshirilmoqda bugunning erkalari kelajak egalari ertangi kunimizning jajji vakillari kamoloti yaxshi ta'lim tarbiya olishi bugun hammamizning oliy maqsadlarimizdan biridir mamlakatimizda ta'lim sifatini oshirishga qaratilgan e'tiborning tub negizida ham mana shunday ezgu orzu niyat mujassam illiqila tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli 19 sonli farangiz mushtariy davlat xususiy sherikchilik asosida tashkil qilingan maktabgacha ta'lim muassasasi ham 25 besh nafar bolajonlar larning ta'lim tarbiya olishi uchun mo'ljallangan ammo hozirgi pandemiya sharoitidan kelib chiqqan holda bog'chada o'n besh nafar bolajonlar malakali tarbiyachilar tomonidan yaxshi bilim va tarbiya olib kelmoqdalar hozirda muassasada barcha shart sharoitlar mavjud bo'lib tarbiyalanuvchilarni maktab ta'limiga tayyorlashga ham alohida e'tibor qaratilgan kuni kecha ushbu ta'lim dargohida paxta milliy boyligimiz mavzusida mashg'ulot o'tkazildi mashg'ulot bog'chaning malakali tarbiyachilaridan biri inobat rajabbayeva tomonidan o'tkazildi mashg'ulotda ayni hozirgi kuz faslida paxta yig'im terim ishlari boshlanishi va yakunlanishi haqida tushuntirish berildi hamda paxta xom ashyosidan tayyorlanadigan kiyim kechak hamda boshqa turdagi mahsulotlar haqida ham bolajonlarga ma'lumotlar berib o'tildi qo'g'irchoqlar xu'sh qoling salom aziz maktabim shoshilyapman bag'ringga quyoshdek ravshan tabim ustozim hali men ko'rmaganman sizni hech shu kunlarda hayolning mehmonisiz ertakich bog'cha opam dozim, onam kabi azizsiz oldingizda ko'p qazim, kamol topolmabsizsiz qalbga to'larmiz yo o'sar onga tafakkur ta'zimda butun dunyo sizga aytib tashakko'r Arzularım bir olam köknü gözləb çaman xalqımdır yüksəl balam mən zəfərlə quçaman imkanımdır xər anım külər doly iqbalım gündən gün osar onğım yaroğdur istiqbalım shuningdek mashg'ulot yakunida bolajonlar tomonidan paxta suratlari oq qog'ozlarga tushirildi Dar haqiqat, bolajonlarning yoshligidan boshlab bilim olish bilan bir qatorda ularga mavzuga doir ma'lumotlar berilishi ularning keng fikrlay olishiga tushuntirilgan mavzu yuzasidan rasmlar chizdirilishi esa tasviriy san'atga bo'lgan qiziqishni yanada oshirishga xizmat qiladi desak mubolag'a bo'lmasa kerak shu o'rinda aytib o'tish lozimki ushbu farangiz mushtariy davlat xususiy sherikchilik asosidagi maktabgacha ta'lim tashkiloti bolajonlarning puxta bilim egallashlari uchun turli xil to'garaklar ham tashkil qilingan farangiz mushtari nomli oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotimizda 25 nafarga mo'ljallangan bo'lib shundan pandemiya tufayli 15 nafar tarbiyalanuvchi tarbiyalanib kelinmoqda mashg'ulotlarimiz ilk qadam dastur davlat dasturi asosida olib borilmoqda shu bilan birga ingliz tili va raqs to'garaklari ham olib borilmoqda bugunning jajji erkalari zamon talablariga javob bera oladigan mana shunday ta'lim maskanlarida yaxshi ta'lim tarbiya olar ekan kelajakka o'zlarining dadil qadamlari bilan kirib ajdodlariga munosib avlod bo'lib voyaga yetishlari shubhasiz zero farzandlari baxtli yurtning kelajagi barkamol jajji bolajonlar nigohidagi samimiy tabassum yuzlardagi beg'uborlik nafaqat har bir ota ona balki butun mamlakatning istiqbolidir